Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 2026-yil 7-avgust, Farg'ona viloyat, Qo'shtepa tuman, O'qchi MPY, Yangi Farg'ona ko'chasi. Damskiy qabullari 10 ming so'm qabul qilinyapti korzinkaga. Mana Nurmuhammad do'stimiz qabul qilyaptilar. Quvadan Nurmuhammad. Mana donlari, o'zlaring ko'rib baho beraverasizlar holatiga. Go'zal holatda. Sergey aka, G'ulom aka bilan birgalikda merzimlarda qabul qilishyapti. 9000 qabuli. Husayn uzumlar. Shuhrat akam, Ahror akam bilan birgalikda 6200 so'm pilladon. Bu uzumlarda Abduhakim akam tayyorlab kelyaptilar mana Oltin akam bilan birgalikda. Qatta uzumlari, Oltin aka? Chimkat, Qo'shtepa tuman, Chimkatdan. Salomat bo'ling.